Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugungi kunda koronavirus pandemiyasi bilan bog'liq xalqaro epidemiologik vaziyatdan kelib chiqib, respublikamiz hududida koronavirus tarqalishi hamda aholining sanitar epidemiologik asoslarini ta'minlash maqsadida bir qancha tadbirlar amalga oshirilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 19-martdagi 5969 son farmoniga muvofiq Davlat bojxona qo'mitasi va uning hududiy boshqarmalarida yüklerini çekere boçkanı postlar orkali tezkorlik bilan o'tkazish, taşkı iqtisodi faoliyat ishtirokchilariga har tomonlama amaliy ko'mak berish bo'yicha tezkor shtablar tuzildi. Tezkor shtablar tarkibiga Transport vazirligi, Davlat xavfsizlik xizmatining chegara qo'shinlari va karantin, veterinariya, sanitariya epidemiologik va muvofiqlikni baholash idoralari mas'ul xodimlari ham biriktirildi. Shu bilan birga epidemiya sharoitida tovarlarni olib o'tish, shuningdek jismoniy shaxslar tomonidan bojxona chegarasini kesib o'tish tartibi bo'yicha savollar va tushunmovchiliklar vujudga kelish mumkinligi inobatga olgan holda Davlat bojxona qo'mitasi tomonidan 1108 qisqa raqam call-center faoliyati yo'lga qo'yildi. Bugungi kunga qadar Davlat bojxona qo'mitasining ushbu ishonch telefoniga 3000 dan ortiq bir kunda o'rtacha 250-300 ga yaqin murojaatlar kelib tushmoqda. Ushbu murojaatlar tezkor shtab a'zolar tomonidan zudlik bilan javob qaytarilmoqda. Xususan eng ko'p savollar quyidagi yo'nalishlarda kelib tushmoqda. O'zbekiston Respublikasida fuqarolarning kirib kelishi va chiqib ketishi bilan cheklovlar masalasida, O'zbekiston Respublikasi hududidan eksport, import va tranzit yuk tashuvlari masalasida, ichki bozorlardagi narx-navolar masalasida, fuqarolarning ichki hududlardagi harakati, respublika qo'shni mamlakatlardagi tovarlar kirib kelishida yuzaga kelayotgan muammolar masalasida ko'plab savollar kelib tushmoqda. Davlat bojxona qo'mitasiga fuqarolar tomonidan yo'llanayotgan ayrim savollar va ularning javoblariga to'xtalib o'tmoqchimiz. O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining kirib kelishi va chiqib ketishi masalasida qanday cheklovlar mavjud? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 21-martdagi 8-sonli yig'ilish bayoni bilan joriy yilning 23-mart kuni soat 24:00 dan boshlab 30-aprel 23:59 ga qadar O'zbekiston Respublikasi hududiga barcha shaxslarning chegara o'tkazish punktlari orqali kirib kelishi vaqtincha to'xtatildi. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari hamda O'zbekiston Respublikasida doimiy yashovchi fuqarolariga bo'lmagan shaxslarga O'zbekiston Respublikasi hududidan chegara o'tkazish punktlari orqali chiqishi taqiqlash bo'yicha qo'shimcha cheklovlar kiritildi. Ushbu cheklovlar O'zbekiston Respublikasi hududidan chiqishda diplomatik va xizmat pasportiga ega shaxslarga, O'zbekiston Respublikasi hududidan chiqib ketayotgan xorijiy mamlakat fuqarolariga, qo'shni davlatlarda joylashgan va qo'shni davlatlarning O'zbekiston Respublikasi hududidan joylashgan suv va xo'jalik obyektlariga xizmat ko'rsatuvchi shaxslarga, diplomatik va xalqaro pochta jo'natmalarini tashuvchi shaxslarga, davlat va rasmiy delegatsiyalar tarkibiga kiruvchi shaxslarga, O'zbekiston Respublikasi koronavirusning kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasining maxsus ruxsati bo'lgan shaxslarga, shuningdek, eng asosiysi avtomobil, avia, temir yo'l, daryo transporti yuk tashish bilan shug'ullanuvchi shaxslar, ularning transport vositalari va tashilayotgan tashqi savdo yuklariga taalluqli emasligi belgilab qo'yildi. Ikkinchi savol: O'zbekiston Respublikasiga import tarzida olib kelinayotgan tovarlarga qanday cheklovlar mavjud va karantin bilan bog'liq cheklovlar oziq-ovqat mahsulotlarining kirib kelishiga ta'sir etmaydimi? Javob: o'rnatilgan cheklovlar tashqi savdo aylanmasiga umuman ta'sir etmaydi. Joriy yilning yanvar-mart oylarida respublikamizga jami 37 ming avtotransport vositalarida 700 ming tonnadan ortiq tovarlar temir yo'l transporti orqali 90 mingta vagonlarda 4 million 900 ming tonna tovarlar olib kirildi. Xususan, respublikamizga hozirgi kunda oziq-ovqat mahsulotlari kunu-tun to'xtovsiz kirib kelmoqda. Hamda ularning chegara bojxona postlari orqali harakati hamda tashqi iqtisodiy faoliyat bojxona postlarini rasmiylashtiruv ustuvor tartibda tezkorlik bilan amalga oshirilmoqda. Bu borada fuqarolarimizning aslo xavotirga tushishlariga o'rin yo'q. Buni quyidagi raqamlar bilan aytib o'tmoqchiman. Joriy yilning 16-1 aprel kunlari tovarlarning tashqi savdo hajmi 943 million AQSh dollarini tashkil etdi. Xususan, shu davrda chegara bojxona postlari orqali og'irligi 265 ming tonna oziq-ovqat mahsulotlari, shuningdek 1,5 ming tonna dori-darmon vositalari olib kirildi.
Olib kirilgan oziq-ovqat mahsulotlari asosiy qismini quyidagi mahsulotlar tashkil etmoqda. 24 ming tonna kartoshka mahsulotlari, 13 ming tonna un mahsulotlari, 11,5 ming tonna o'simlik yog'i, 27 ming tonna shakar, 2 ming tonna go'sht, 1800 tonna qandolat mahsulotlari va 1,5 ming tonna guruch mahsulotlari import qilingan. Keyingi savol. O'zbekiston Respublikasi hududiga vaqtincha olib kirilgan xorijiy avtotransport vositalarining vaqtincha bo'lish muddati o'tib qolsa nima qilish kerak? O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 27 martdagi yig'ilish bayoni bilan O'zbekiston Respublikasi hududida olib kirilib, 2020 yil hisobidan qaytarib olib chiqish muddati tugaydigan yengil xorijiy avtotransport vositalariga bojxona organlariga murojaat qilgan taqdirda istisno tariqasida yig'imlar hisoblanmasdan bojxona qonunchiligi buzilishi holatlari yuritilmasdan joriy yilning 1-iyunga qadar respublika hududidan chiqib ketishga ruxsat beriladi. Savol. Karantin bilan bog'liq masalada qo'shni va boshqa davlatlarda mavjud vaziyat va import qo'yilgan cheklovlar yuzasidan axborot bera olasizmi? Qozog'iston, Tojikiston va Qirg'iziston respublikalari bilan chegara bojxona postlari orqali yuk avtotransport harakatida hozirgi kunda muammolar mavjud emas. Bunda har bir avtotransport vositalari haydovchilarining harakatiga Sog'liqni saqlash vazirligi va sanitariya epidemiologik idoralari tomonidan ko'rikdan o'tkazilgan holda ruxsat berilmoqda. Turkmaniston bilan Shovot, Do'stlik, Xo'jayli chegara bojxona postlari orqali avtotransport vositalari harakatiga Turkmaniston Respublikasi tomonidan cheklovlar o'rnatilgan. Xalqaro tashuvlar amalga oshirish faqatgina Buxoro viloyatining Olot chegara bojxona posti orqali amalga oshirilmoqda. Turkmaniston hukumatining qaroriga muvofiq Turkmanistonga kirib kelish va tranzit harakatlanish ushbu hudud orqali 2020 yil 24 martdan boshlab Turkmaniston yuk tashuvchilari tomonidan amalga oshirilishi belgilab qo'yildi. Shu sababli xorijiy yuk avtotransport vositalarining tirkama va yarim tirkamasidagi yuklar bevosita aloqa qilinmasdan davlat chegarasida joylashgan maxsus joylarda turkman yuk avtotashuvchilariga qayta yuklanishi yoki tirkama yarim tirkamani Turkmaniston avtotransportiga o'tkazilishi mumkinligi o'rnatildi. O'z navbatida Turkmaniston tomoni yuklarni aralash tashish usullari, ya'ni konteyner va temiryo'l yuk tashuvlarida amalga oshirishni tavsiya etmoqda. Bu borada tadbirkorlik subyektlarida savollar tug'ilsa, Davlat bojxona qo'mitasiga aloqaga chiqilsa, Turkmaniston tomonining aloqa raqamlari ma'lum qilinadi. Shu bilan birga Afg'oniston Islom Respublikasi bilan joriy yilning 1 martidan boshlab Afg'oniston Islom Respublikasi va O'zbekiston Respublikasi o'rtasida barcha avtotransport vositalari, shu jumladan mazkur mamlakat tranzit o'tib kelayotgan avtotransport vositalari qatnovlari to'xtatilgan. Bunda mazkur cheklovlar Afg'oniston va O'zbekiston o'rtasidagi temir yo'l va daryo transporti orqali tashish yuk tashuvlariga hamda Afg'oniston Respublikasiga O'zbekiston Respublikasidan eksport bo'layotgan mahsulotlarga taalluqli emas. Respublika hududiga olib kirilayotgan oziq-ovqat va dori vositalarini bojxona rasmiylashtiruvida qanday o'zgarishlar bo'ldi? Koronavirus infeksiyasining tarqalishini oldini olish hamda aholi salomatligini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 23 martdagi 176 son qaroriga muvofiq bojxona chegarasi orqali o'tkazilayotgan zarur dori vositalari, tibbiyot buyumlari, tibbiy texnika, ularni ishlab chiqarish uchun ishlatiladigan materiallar va substansiyalarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Sog'liqni saqlash vazirligi va farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligi tomonidan berilgan ro'yxatga muvofiq ularni bojxona bojidan imtiyoz qo'llagan holda bojxona rasmiylashtiruvdan o'tkazib kelinmoqda. Shu bilan birga O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 27 martdagi aholining dori vositalari, tibbiy buyumlar, tibbiy texnika va eng zarur tovarlarga bo'lgan ehtiyojini ta'minlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 4662 son qaroriga asosan maxsus komissiyaning
qaroriga muvofiq ayrim tayyor dori vositalari va tibbiy buyumlarga 3 oygacha bo'lgan muddatga qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha imtiyozlar amal qilishiga ruxsat beriladi. Davlat bojxona qo'mitasi tomonidan bojxona chegarasi orqali o'tkazilayotgan zarur oziq-ovqat mahsulotlari va dori vositalari, tibbiy buyumlar yashil yo'lak tizimida elektron ko'rinishda soddalashtirilgan tartibda bojxona rasmiylashtiruvidan amalga oshirilmoqda. Bojxona rasmiylashtiruv masalasiga oid har qanday murojaatlar bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona qo'mitasining tunni kun faoliyat ko'rsatuvchi 1108 raqamli ishonch telefoniga qo'ng'iroq qilishingiz mumkinligini yana bir bor eslatib o'tamiz. Hurmatli fuqarolar, Davlat bojxona qo'mitasi sizni xotirjamlikka chorlaydi hamda o'zingiz va yaqinlaringizni sog'lig'ini doimo e'tiborda bo'ling. Rahmat.